Şaqana olanlar yaxshimisiz, teshikmi? Hammamiz qabrimiz bor. Shu Jo Baydenninki qilgan ishlari, Uyg'urlar qancha ziyon qilganligi, lekin ba'zilar shu Jo Baydenning saylashini kutib o'tganlar bizning Uyg'urlarning ishidagi to'xtabdi. Biz mustaqil bo'laylik. Men davomli da'vatim mustaqil bo'lgan chaqda shu masanga sizlardan hech kim nim talashmaydi qarindoshlar. Sizlardan boshliq bo'linglar. Yetarki biz mustaqil bo'laylik. Qo'linglarni kelganini qilinglar. Mush Uyg'ur mustaqil degan kunning ertasidan men butun WhatsApp media hech nima yo'q, talashmayman, undaq bergan unvonini olmayman. Men ko'timni qisib charaq o'tiray deb shunda keldim. Aziz qarindoshlar. Mening o arzularımı düşüngensizlar, men shunday o'ylayman. Ba'zanlar ko'ngillar kelmasin. Nimaga deganda bizning mustaqilligimiz bek muhim, milliy mavjudligimiz muhim. Bu hozir shu Tayvan Xitoyninki niyati qilsak bek shundoq yomon. Bu laqa surgun hukumatiga bergan pullari bularniki keyin chiqqan chaqda ma odam bekorga nima qilmabdi ekan deysizlar qarindoshlar. Bu ishlarni istixborot boshlab buniki g'izg'oz o'yda qilgan chaqda endiki mening nim deganligimni tushunsizlar aziz qarindoshlar. Shuning uchun bir yordamda bo'linglar. Azizlar, yordamda bo'linglar. Biz mustaqil bo'lsak, nim bo'pti o'zimizning zaminni Qozoq, ana Qozog'iston, O'zbek, ana O'zbekiston, Turkman, ana Turkmaniston. Endi nimaga biz shu o'zimizning ism familiyasi bilan milliy kimligimizni davlat qilsak bo'lmaydi ekan? Shuncha bir fursat bu. Fursat. Endi masalan bu Amerika qarshi emas. Qilgan ishimiz Uyg'urga qarshi emas. Biz Müslüman bo'lsin, islom dunyosi dedik, u yo'q. Bizni unutib ketdi. Turk dedik, u unutib ketdi, u dedik, bu hammasi o'ziniki manfaat uchun nima qildi? Bu Shanxay 5 birligi degan bekor qilinmagan narsa aziz qarindoshlar. Shuning uchun unda qazon bunda yuzsiz bo'lishimiz kerak. Yuzsiz. Qozoqlar qo'p oyoq bizdan, bu oyoq bizdan deb buni qilib baqdi, buni qilib baqdi. Ben tarixchi deb. Mana 2 yil mayın oldida men tarixchi, aqchi, ko'kchi, uch degan chaqda chiroyli telefonni tepib buniki. Chorvasiyani shunday aslatib qo'ygan g'ib bir qiplam. Mediadagi narsani o'chiribdi, yo'qolib ketdi. Nimaga deyish kerak qarindoshlar? Deyish kerak. O demasak o'zimiz yo'qaymiz. O o'zimiz yo'qaymiz. Bu yo'qash degan bir nima emas. Mana yo'qavatimiz-ku. Yo'qavatimiz. Endi Alloh tavba qildi budan. Tövbe. Ma Hristiyanlar Uyg'urni qutqizayli deydi. Ma tarafniki Uyg'urni yo'qsayli deydi. Shu maqsad shu-ku. Maqsad shundan kelib qoldi-ku. Mana endi sen bu millatni qutqizamiz, bormisan, yo'qmisan deb Mike Pompeo efendim bordi. O'tirasi. Bormi? Bordi. Xo'p bo'ladi deb kim turdi? Hech kim. Sabab nima? Xitoyniki burun bu osmokon sep qo'ygan. Shuning uchun. Endi bu osmokonni biz o osmokonni 12 onda gulni osmokonni bular unutirish uchun endi o'zimiz qutqizgan Uyg'urlar bizga mustaqil deyish. Aziz qarindoshlar, buni desak demasak hammamiz bilamiz. Milliy kimlik bilan qanday irqiy qirg'inchilik boyada mustaqil bo'ladi. O hamonim bo'ldigan narsa. Bu hamonimni qanday qilamiz? O'zimiz aziz qarindoshlar, o'zimiz faqatla o'zimiz. Bu meniki deyishni o'rganaylik. Bu meniki, ma coğrafya meniki, ma zemin meniki.
Fakat meninki deyiş kerak. Am yaşaydı, mam yaşaydı bana sürgün hükümeti sağlık Xudoyor. Hem de o güyle özü küçük bala çıkır koyup, bütün balağı tıkıp koyup, Selekçen bileş oğul degen kalmak çıkıp degen bizden tarihimdeki bu kurutlar oğuştu verdi. Ben de başka hiç kim onun hücum kılmadı. Ben davaldım emez. Çünkü ben Uygur oğlan oğlan iken, az zimin menin oğlan iken, o coğrafya menin oğlan iken, kırılıp millet benim milletim oğlan iken, basqınçılık kuşkasın, meyle Xitay bilesin, onu kısın, bunu kısın. Mavi ziyanını biz satatımız. Yok kap ketip varımız. Bizge ne o Müslüman bulamdı, kafir olamdı. Bizden onun işimiz olmasın. Bizden onun işimiz olmasın. Mana bu dünyada yaşaş, mevcutlik, kanla yaşaş. Biz üyendik mi, üyenmedik mi? Tek üyenmegen, bilmegen var. Yani tek ağzıgıça, mesela bu Yahudilan deydi. Tarih bilmegenler. Yahudilarni Hitler ne için kırgan? Hitler ne için komünist kılıp koygan? Vatikan hep bilen. Manamda onun kendikin Sovet Mao nemo ben bir Kubanı Demetray Mao Yugoslavya ne için komünist oldu? Sebebi nime? Nemisi yetmedi. Onun kendi kanda kuş boğan. Aşı kuşlar. Aşı kuşlar. O kuşlar ulanı komünist tutup bütün özünki bu Vatikan demek komünist demek. Bu komünistliğin özünki manamda yaxşı oynayıp baksanlar Tanrım degan Xudo muna degan undaq narsa yo'q degan guylar. O yo'q deb mana endi banasi nima deganda banasi Uyg'urlar 1000 yil oldidagi 500 yil oldidagi bizning kitobimiz qarasanglar 31 Qur'onni shu tarjima qilgan. Bu millatni yo'qotmasak bo'lmaydi. Atatürkni deb yo'qotibdi. Atatürkni. Nima uchun? Sababi nima? Ularmi, Turklarmi Qur'onni 31 Qur'onni Türkçe tercüme qilgan. Bizniki kitobimizniki jismoniy jihatda nima bo'lgan? Dunyo tarqalgan qo'pgan. Onun nima bizgan? Bütün dünyadaki Allohning bandasi bo'lganlar buni o'zi shu millatlar o'zining tilida tarjima o'qishga tavsiya qilaman degan oxirgi yizig'liq nimasi bor. Shuning uchun bu Zozantağ'dan tartı Çinslazı kim ekirdi onu? Dünya için kirgen mi? Ya devlet kurulması için. 1933 yılı Uygurlar Cumhuriyeti degen deydiganni endiki nima uchun Sharq Cumhuriyeti e'lon qilib oldi? Qurilgan emas, e'lon qilgan. 44 mi? Mana shunday qarshi chiqib 2 kechib g'o'lji ekanmi? Sharq Turkiston Cumhuriyeti deb e'lon qilgan. Qurilgan bo'lsa, shu hukumat bo'lsin, mayli partiya bo'lsin, bir kambag'alga 1 kilo bug'doy berdi ya qo'noq berdi, bir qush sumay berdi yo'q, bayrog'i yo'q. E'lon qilib qo'ynasin mahkam tutib, Gomindan ona Gongsandan Tayvan komünist Xitoy bilan demokratik komünist Xitoy bular Uyg'urni qanday boshqarishni keyingi 90 yillar kelsak o'dimchik seyretgan binolar saplı Tayvanliklar. Sizlar bunda baksanglar ertigunda bularga mustaqil qilib ekansizlar deb yana bu Xitoylar shunday qilib o'zini qutqizib kelgan. Men birini desam ya ishinsizlar ya ishinsizlar. Tayvan bilan Xitoyni qo'yib urushmaydi. Uyg'urniki mustaqil bo'lish uchun, Uyg'urni qutilish uchun Amerika nima qiladi? Tayvanni mustaqil qilishdan Uyg'urni saqlab qolishga. Bununda Uyg'ur TV, İstiqbal TV kim qurib bergan? Toza shu deptani ko'tak qarasanglar
Kuomintang deb chiqiladi. Tayvan. East Turkestan, Turkey People Center. Tayvan'da biziklik. Mana. Qardoshlar. Shuning uchun buni so'ramay, buni bilmay, yuqoriga chiqib, qo'yni yutilgan bip-bip ma qo'tan solmay, qo'tandan ma itizdan jangalaq tosh qumliqqa qo'yni az ketadi bu qo'y. Bizda ashnaqa eksport bor. Masalan, davomliq mushu tuz pashinsiz oyoq kiygan odamga bir egiz pashin kiygizib qo'yganlar ma'lumdiki. Bizim naq shu egiz pashin oyoq kiygizib gap yo'g'on amaliyat hech nim yo'q. Mesela maş adatdaki krasovka ama oturasılıklar krasovka biz paşınsız ayağıyla şap bağımız iyigiz paşılıklar çok katli kiyip bakmalarla gitti açmışlar ne kuşuna ekip almışsın şunun için biz özümüzdeki meniş yürüyüşümüzge putumuzga layık benim kendisek uzun yolga o egiz paşın bulmaydı arkadaşlar. O paşın şikese putumuz qanday olib qoldi? İşkiye egilib Charlie Chaplin'gidek aşınaq olib qalamiz. Şunun için biz özümüzdeki kiyişimiz gerek. Özümüzün yolda ravan qilishimiz gerek. Meyli çıqır yolda mayli, meyli jipek yolda mayli. Meyli jangalıqda mayli, meyli ormalıqda mayli, meyli tağtalkin atlap mayli. Ama yolumuz duruşulmuşsa arkadaşlar, biz udanalıqımız yok, nevi çevrelerine kilerçigim yok. Endiken bizden beter tılaydı. Cahan taraq qılğansı. Ama yeter ki ahir zaman bop ketmişse tehi. Bazı jığlaydı, ahir zaman bop ketsem jığlavdımız. Çoğunla analarımız, dadılar, hamı tağlarımız memnun monşu, sıdışıdı. Men ular naat güzel tağdın gül bostanı gaplarni qilaman. Xabarlarni chiroyli yetkazman. Ashularning duosi bilan, cho'nglarning duosi bilan. Mangal duo qilmanglar, vatandagilarga duo qilinglar, jinim tog'lar, otlar, dadlar, onalar deyman. Qardoshlar. Shuning uchun mening gapim ba'zanlar eg'ir kelish, ba'zanlar xo'shaqmaydi, bu saran nima deydi ekan. U nima qilmanglar? Mustaqil bo'lgan ekan, chami qilsizlar qilamsizlar meni, to'piq tili ko'mib o'tiramsizlar meni. Nima ish qilsang shuni qilinglar. Yetarki biz mustaqil bo'lguncha aziz qarindoshlar. Biz akkudak chiroyli ittifoqimizni kuchaytiraylik. Men Allohdan sizlarniki bola chaqanglarni kelajagiga Allohdan vallahi billahi tillahi Allah hammamizni aman qilsin, baqsin ve bereket ata qilsin qilayotgan ishimizga.